Xayrli kun aziz do'stlar. Mana ertalab soat 10larda Korzinka magaziniga tushib keldim. Bu Toshkent shahar Yakkasaroy tumanida joylashgan Qushbegi. O'sha yerdagi olgan narsalarimni narxini sizlarga ko'rsatmoqchiman va sizlar tarafda qanaqa bu mahsulotlar narxlari shularni bilmoqchiman. Mana shu narsalarni oldim, hozir aytaman. Sizlarda qancha bu narxlar ekanligini yozib qoldirsangiz xursand bo'laman. Bu men uchun juda qiziqdi. Mana go'sht oldik. Go'sht kilosi 143.390 ekan. Men oldim 152.000 dan oshiqroq. Kilosi bizada Toshkentda laxim go'sht 143.000 ekan. Sizlarda qancha go'shtlar, shuni yozib qoldiring. Mana bu Kamilka kefiri oldim. Bu 3.2%ligi bizada skidkada deyarli 8.900 ekan. 8.900 so'm ekan skidkada. Mana shu kefir. Keyin kartoshka bizada 7.5 so'm ekan. Unchalik kichkina emas, mana yaxshi. 7.5 so'm ekan. Men oldim 11.000 so'mlik oldim. 11.000 so'mdan sal oshiqroq oldim. Sizlarda qancha kartoshka narxi? Agar yozib qoldiring. Qaysi viloyatda qanchadan? Bizada Korzinkada yaxshi silliqqina, uncha kichik bo'lmagan kartoshkalar, yangi kartoshkalar 7.5 so'm turibdi. Men oldim 11.000 so'm, ya'ni 1 kilodan oshiqroq oldim. Shakar bizada mana 23.900 so'm, deyarli 24.000 so'm. 2 kilogram shakar oldim. Deyarli 24.000 so'm, 23.900. Keyin mana choy oldim. Choylar. Do'stlar, men qimmat choylar ham olib ko'rdim. Menga qandaydir allergiya berdi. Ichgandan keyin yo'tal boshlandi. Anaqa piyola, undan boshqacha choylar ham oldim. Nimagadir yoqmadi. Yana men o'zimiz choylardan olishga harakat qildim. Mana bu choyimiz toza ko'k choy 7.5 so'm ekan. 7.5 so'm. Mana bu 6.5 so'm. Mana hali ichib ko'rmaganman, mana yangi oldim. Bilmadim qanaqa. 95. Bu 6.5 so'm ekan. Mana bu toza choy 7.5 so'm ekan. Ya'ni 7.490 so'm ekan-da. Mana shunaqa arzon choydan ichib ko'raychi, qanaqa allergiya bermasmikan. Mana bu nima oldim? Pechenye 9.900 so'm. Bu ham sirovga yangi, yaxshi, doim bundan olib ko'raman. 9.900 so'm. Keyin men bu karkade choy oldim. Bu atirgulli choy. Bundan ham endi ichib ko'rmoqchiman. Oldin olmaganman, bilmadim. Kimdir ichib ko'rgan bo'lsa, yozib qoldiring qanday ta'sir qilgan. 13.990 so'm ekan. Deyarli 14.000 so'm ekan. Mana karkade degan atirgulli choy. Mana bu suzma oldim. Buni boshqa magazindan oldim. Kilosi bizada suzma 25.000 so'm. Men 12.000 so'mlik oldim. Buni boshqa magazindan oldim. Korzinkada emas. Sizlarda qancha yozib qoldiring. Mana do'stlar, mana shu olgan mahsulotlarim bizada mana shu narxlarda turibdi. Agar malol kelmasa, sizlarda qaysi viloyatda qanchadan bu mahsulotlar yozib qoldirsangiz juda ham xursand bo'laman. Sog' bo'ling sizlar.